Nihoyat sizlar kutgan video. Indoneziyadagi 5-kunimiz. Hammaga assalomu alaykum. Kunimizni zavtrak qilishdan boshladik. Bu qovurilgan banan. Keyin esa Indoneziya qirolining saroyiga bordik. Taassurotlarim juda ham a'lo. Bizning milliy kiyimimiz adras bo'lsa, indoneziyalilarniki batik. Har bir naqshini o'z qo'llari bilan chizish. Indoneziyada meni eng sevimli mevalarimdan biri bananni har bir qadamimizda uchratadi. Endigi navbat safariga. To'g'risi, bu manzarani ko'rib hissiyotlarimni boshqara olmadim. Shunaqa joyga kelib turib, mamnaqa video olmasdan ketsangiz xato-de. Safarini tugatib, shoppingga yo'l oldik. Voy tavba! Odamlar xo'rozqanda chet elga ketsa, yotib olib yalayman deydi-ya. degan gapning ma'nosini endi tushundim. Palonsun bo'lsa ham chet ellikida. Og'zim lang ochilib villaga yo'l oldik. Villada ovqatlanib, gostinitsaga qaytdik.